Aka, harakat qilmay bo'ldi. Mashinani chaqirib to'xtatib, rasm tushiramiz. Yo'q, ko'rsatish kerak. Qizlarimiz bu yoqqa o'tamiz desak, mashinamiz o'sha o'sha. Imom Buxoriy ko'zlar ko'rmayotganda ona yig'lab duo qildi. Kechasi bir kun tush ko'radi. Tushlarda Ibrohim alayhissalomni ko'radi. Onaga aytar ekan: "Ey ona, seni duolaring mustajob bo'ldi. O'g'ling Muhammadning ko'zlariga Alloh nur berdi" degan. Ona shoshib qaraganda Imom Buxoriy bu yorug' olam yana qayta ko'rayotgan bo'ldi. O'shaning uchun ham biz aytamiz, onaning duosi mustajob. Onalarning duosi ijobat bo'lguchidir degan. Bu ulug' zot 8-9 yoshlarida muqaddas Qur'oni Karimni to'liq yod olgan. Xotiralari juda kuchli bo'lgan. Bir marta kitoblarni mutolaa qilsa Buxoriy yodlarda.